Covid tarqalishiga yo'l qo'ygan rahbarlar lavozimidan ozod etiladi. Covid tarqalishiga yo'l qo'ygan rahbarlarga lavozimidan ozod etishgacha bo'lgan imtiyozli ta'sir chorasi qo'llaniladi. Bu haqda 22-iyun kuni e'lon qilingan Respublika maxsus komissiyasi qarorida so'z bordi. Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya va sanitariya-epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasida jamoat joylarida sanitariya-epidemiologiya talablariga rioya etishi ustidan nazorat tadbirlarini muntazam ravishda kuchaytirilgan tartibda tashkil etib borish yuklatildi. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimligining tegishli hududda karantin qoidalariga to'liq rioya etishini ta'minlash uchun shaxsan javobgar ekanliklari belgilandi. Bunda tegishli hududda karantin talablarini ta'minlamaganligi tufayli fuqarolarga Covid infeksiyasi tarqalishiga yo'l qo'ygan rahbarlarga lavozimidan ozod etishgacha bo'lgan imtiyozli ta'sir chorasi qo'llanilishi to'g'risida ogohlantirildi, deyiladi xabarda. Avvalroq Toshkent shahrida Covid infeksiyasi aniqlangan qizil hududlarni blokpostlar o'rnatgan holda mahalla, dahalar va ko'chalar kesimida yopilishi, karantinga olingan fuqarolarning uyi oldida 24 soatlik navbatchilik tashkil etilishi belgilangani haqida xabar bergan edik. O'zbekistonda bozorlar haftada bir marta dezinfeksiya uchun yopiladi. O'zbekistondagi barcha bozorlar sanitariya-epidemiologik tadbirlarni, shu jumladan dezinfeksiya ishlarini amalga oshirish uchun haftada bir marotaba yopilishi belgilandi. Bu haqda O'zbekistonda Covidning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarorida belgilandi. Bundan tashqari, supermarket va boshqa yirik do'konlarda sanitariya-epidemiologik nazorat kuchaytirilmoqda. Ushbu obyektlarning kirish-chiqish joylarini parametrlar va antiseptik vositalar bilan jihozlash, har bir fuqaroning tana haroratini o'lchab 37 daraja va undan yuqori bo'lgan yoxud infeksiya alomatlari mavjud bo'lgan holatda ushbu majmualarga kiritilmaslik, ijtimoiy masofani saqlash, tibbiy niqobda bo'lish talablari belgilanmoqda. So'nggi haftalarda mamlakatimizda Covid infeksiyasining yengil shakllari yoki kasallik alomatlarsiz o'tish holatlari ko'payganligini inobatga olib, shuningdek, Jahon Sog'liqni saqlash tashkilotining bu boradagi tavsiyalarini e'tiborga olgan holda fuqarolarning sog'ligini himoya qilish, xavfsizligini ta'minlash maqsadida supermarket va boshqa yirik do'konlarga kirishda ularni bepul qo'lqop bilan ta'minlash nazarda tutilgan. Avvalroq jamoat transportlarida niqobsiz yurish va tirbandliklar ustidan nazorat kuchaytirilishi haqida xabar bergan edik. Tezkor xabar: Haj 2020 mavsumi bekor qilindi. Saudiya Arabistoni Haj va Umra ishlari vazirligi bu yilgi haj mavsumini faqat Saudiya Arabistoni ichida bo'lib turgan fuqarolardan iborat ziyoratchilar uchun cheklangan miqdorda tashkil etish haqida qaror qabul qildi. Bu haqda Din ishlari bo'yicha qo'mita xabar bermoqda. Xorijiy mamlakatlardan ziyoratchilar qabul qilinmaydi. 5-iyulgacha fuqarolarni xorijdan olib kelish bo'yicha charter reyslar ro'yxati tasdiqlandi. O'zbekistonga Covidning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qaroriga muvofiq xorijdagi O'zbekiston fuqarolarini vatanga olib kelish uchun navbatdagi charter reyslarining jadvali tasdiqlandi. Bu haqda Transport vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Unga ko'ra, joriy yilning 22-iyundan 5-iyul kunlari davomida 21 ta reys orqali xorijdagi fuqarolar evakuatsiya qilinadi. 22-28-iyun kunlariga belgilangan reyslar jadvali: 23-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent; 24-iyun Tel Aviv, Toshkent, Tel Aviv; 24-iyun Toshkent, Novosibirsk, Toshkent; 25-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent; 25-iyun Toshkent, New-York, Toshkent; 25-iyun Toshkent, New-York; 26-iyun New-York, Toshkent; 26-iyun Toshkent, Istanbul, Toshkent; 27-iyun Toshkent, Sharja, Toshkent;
28-iyun Toshkent, Nyu-York. 28-iyun Nyu-York, Toshkent. 28-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent. 29-iyundan 5-iyul kunlariga belgilangan reyslar jadvali. 29-iyun Seul, Toshkent, Seul. 29-iyun Toshkent, Istanbul, Toshkent. 30-iyun Toshkent, Moskva, Toshkent. 1-iyul Toshkent, Moskva, Toshkent. 2-iyul Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent. 2-iyul Toshkent, Riga, Toshkent. 3-iyul Toshkent, Novosibirsk, Toshkent. 3-iyul Toshkent, Qozon, Toshkent. 4-iyul Toshkent, Yekaterinburg, Toshkent. 4-iyul Toshkent, Moskva, Toshkent. 5-iyul Toshkent, Rostov-Don, Toshkent. Shavkat Mirziyoyev G'alaba paradida ishtirok etish uchun Moskvaga jo'nab ketyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joriy yil 23-24-iyun kunlari Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putinning taklifiga binoan amaliy tashrif bilan Moskva shahrida bo'ladi. Bu haqda Shavkat Mirziyoyev matbuot xizmati xabar bermoqda. Tashrifning birinchi kuni dasturiga muvofiq oliy darajada ikki tomonlama muzokaralar o'tkazish rejalashtirilgan. Ko'p qirrali O'zbekiston-Rossiya hamkorligining dolzarb masalalari ko'rib chiqiladi. 24-iyun kuni davlatimiz rahbari fashizm ustidan qozonilgan buyuk g'alabaning 75 yilligi munosabati bilan tantanali tadbirlarda ishtirok etadi. Eslatib o'tamiz, 9-may kuni Ikkinchi jahon urushida Germaniya ustidan qozonilgan g'alaba sharafiga an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadigan Moskvadagi g'alaba paradi Covid pandemiyasi sabab qoldirildi. Shu sabab parad 24-iyun kuni o'tkazilishi belgilandi. Qishloqqa 8 soat elektr berib, to'lov kamligidan shikoyat qilib o'zimizni aldab keldik. Vazir o'rinbosari Energetika vaziri o'rinbosari Sherzod Xo'jayev bilan Majburiy ijro byurosidagi islohotlar va Energetika vazirligi oldida turgan vazifalar haqida ochiq muloqot bo'lib o'tdi. U shahar va qishloqlardagi to'lov ko'rsatkichi bo'yicha farqlarni, ulardagi elektr va gaz ta'minoti sifatida ham katta farq borligi bilan izohlash mumkinligini aytib o'tdi. To'lov masalasida eng yaxshi targ'ibot iste'molchilarga nimanidir tushuntirish orqali emas, ularga o'rnak bo'lish orqali qilinishi kerak. Masalan, men bor kuch-g'ayratimizni sizlarga sifatli elektr va gaz yetkazib berishga sarflayapman. Sizlar esa xizmatimdan rozi bo'linglar degan tartibda ishlashimiz kerak. Sababi, iste'molchi ko'rsatilgan xizmatdan qanchalik rozi bo'lsa, to'lovchanlik darajasi shunchalik yuqori bo'ladi, dedi Energetika vaziri o'rinbosari matbuot anjumanida. Vazir o'rinbosariga ko'ra, shahar va qishloqlardagi to'lov ko'rsatkichi bo'yicha farqlarni, ulardagi elektr va gaz ta'minoti sifatida ham katta farq bo'lgani bilan izohlash mumkin. Nega shaharda to'lov intizomi yaxshi-yu qishloqlarda yaxshi emas? Biz shaharda to'lov qobiliyati yaxshiroqligini aytib, uzoq vaqt o'zimizni aldab keldik. Yo'q, 8 soat emas, uzluksiz elektr energiyasi berilsa, o'sha yerda to'lovga munosabat ham yaxshi bo'ladi. Har qanday turdagi sifatsiz xizmatga esa odamlar to'lov qilishga og'rinadi. Aksincha, odamlar xizmatdan rozi bo'lsa, ular og'rinmasdan to'lov qilishadi. Biz to'lov madaniyati bo'yicha olib boriladigan targ'ibotlarimizga bularga urg'u bermoqchimiz. Avvalo, qanday qilsak iste'molchi ortiqcha ovoragarchiliksiz to'lov qilishi mumkin degan savol ustiga bosh qotiramiz. Bundan tashqari, to'langan har bir so'm foydalanuvchi xonadonidagi energiya sifatini yaxshilash uchun sarflanishi ularga ko'rsatishimiz zarur, deya qayd etdi Sherzod Xo'jayev. Shuningdek, Energetika vaziri o'rinbosari tumanlarda iste'molchi va xizmat ko'rsatuvchi o'rtasida har bir jarayon haqida ochiq tarzda ma'lumot berib borilishi lozimligini aytib o'tdi. Bu borada jamoatchilik nazorati tizimini joriy etish ham yaxshi samara beradi. Agar iste'molchilar to'lovlarni doim o'z vaqtida amalga oshirsa, lekin mas'ullar sifatni oshirish borasida kamchilikka yo'l qo'ysa, to'lovchilar bu haqida o'z munosabatlarini bildirishi lozim. Agar aksincha bo'lsa,
ya'ni sifat uchun biz harakat qilsak, lekin to'lovlar vaqtida qilinmasa, unda bu holatda ham iste'molchilarga to'g'ri tushuntirish olib borilishi va hamkorlikda ishlanishi lozim. Bundan tashqari, tumanlardagi to'lovchanlik qobiliyatini taqqoslash va ulardagi energiya ta'minotini yetkazib berishdagi farqlarni ham solishtirib, odamlarning o'zlariga ko'rsatishimiz mumkin, deya qo'shimcha qildi vazir o'rinbosari. Vazir o'rinbosari muloqot davomida vazirlikning yig'imlar vakolati nega MIBga berilgani va endi MIBdan qaytarib olingani bo'yicha ham izoh berdi. Bu vakolat nega MIBga berilganiga kelsak, ayrim iste'molchilar to'lovni to'lashga imkoniyati bo'la turib, bepisandlik bilan qarab to'lovlarni amalga oshirmagan. Ikkinchidan, elektr va gaz ta'minotlariga o'zboshimchalik bilan ulangan yoki qarzdorligi uchun tarmoqdan uzib qo'yilganda qayta ulanib olgan iste'molchilarga nisbatan qonunchilikda ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangan bo'lishiga qaramasdan, aynan mana shu javobgarlikka tortadigan organ mavjud emas edi. Ya'ni hududiy elektr tarmoqlari va hududiy gaz ta'minoti korxonalarining qoidabuzarlik holati bo'yicha rasmiylashtirgan dalolatnomalari ushbu fuqaroni yoki yuridik shaxsni ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortishi uchun yetarli asos bo'la olmas edi. Mana shunday paytda bu qoidabuzarlarni, qonun qoidalarini bajarmayotgan, mensimayotganlarni qanday jazoga tortish kerak degan savol tug'iladi. Shu paytda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi qoshida alohida majburiy ijro byurosi tashkil qilingandi. Bu tashkilot tuzilganidan keyin birinchi qilgan ishi bu qonunbuzarlik uchun jazoning muqarrarligini ta'minlash bo'ldi. Savol tug'iladi, nega unda vakolat qaytarib olindi? O'tgan vaqt ichida jazo muqarrarligi ta'minlandi. MIBning funksiyalari o'zgaryapti, lekin tugatilgani yo'q. Asosiysi biz elektr energiya va gaz ta'minotlarida islohotlarni boshladik, dedi vazir o'rinbosari matbuot anjumanida. Olimlar Covidning suv havzalarida qariyb 1 oy saqlanishini aniqladi. Britaniyaning Exeter universiteti dotsenti Jamie Shatler boshchiligidagi angliyalik va polshalik epidemiologlar Covidning suvda qancha muddat saqlanishini aniqladi. Tadqiqot natijalari MedArchive portalida e'lon qilindi. Qayd etilishicha, Covid-19 suvga tushganida 25 kungacha saqlanib qoladi. Tabiiy suv havzalari yangi turdagi Covidning saqlovchilari va tashuvchilari bo'lib xizmat qilishi mumkin. Ko'pchilik mamlakatlarda ular salomatlik uchun juda katta xavf tug'dirishi mumkin, deyiladi olimlarning hisobotida. Tadqiqotchilarning fikricha, inson va hayvonlarning suv havzalari bilan aloqasini kamaytirish zarur. Ekspertlar kasallanganlar soni eng ko'p bo'lgan 20 ta mamlakatlar suv havzalaridagi taxminiy virus miqdorini aniqladi. Shu tariqa bu yo'nalishda eng xavfli mamlakatlar Ispaniya, Buyuk Britaniya va Marokash bo'ldi. Kanada, Rossiya, Indoneziya, Venesuela, Avstraliya va Yangi Zelandiya esa suv havzalarida kasallikni yuqtirish xavfi juda kam deb topildi. Chunki bu mamlakatlarda aholi zich joylashmagan.